Assalomu alaykum, Dehqonobod ahli. Mana Mo'lalocha savdo markazidan yana yangiliklarda aksiyani bombalari, 45 talik televizorlarimiz 1 million 900 ming so'm. 43 taligimiz 1 million 800 ming so'm. 35 talik smart televizorlari Samsung brend ostiga 1 million 100 ming. Narxiga javob, har bitta gapga javob. LG firma pilisoslar bonkaliklari 900 ming. Samsung firmaniki 850 ming. Elgrit 600 ming so'm. 600 ming so'm Elgritlarniki. Quyosh pechka 100 ming so'm. Bomba narxda. Pechkalarimiz turi ko'p. 145, 180. Muhim yangilik. Gaz balon qishki sezonga 450 ming so'mdan aksiya narxiga. Barcha turdagi firma mahsulotlariga Shivaki, Artel, Avalon, Molla, Samsung kompaniyalar bilan kelishgan holda ulgurji narxda qilib beramiz. Barcha mahsulotlarimiz aksiyaga tushirib beramiz. Hammasini kelishgan holatda ulgurji narxda sotib olishlaring mumkin. Mebellarga aksiya, barcha turdagi oshxona mebellarimizga bu tomoniga emas, bu tomoniga metri 1 million so'mdan. Masalan, mana shu narsa 1.70 lik bo'lgan taqdirda 1 million 700. 2 metrliklarni 2 million qilib beramiz. Доставка si hammasi ichida. Dehqonobod bo'yicha yetkazib berish общий bepul. Navbat mebellarimizga yetib keldi. Chegirma narxi. Boltlar yevro bolt. Eshiklarning sharneri vakuum sharnerda. Barcha turdagisi 3 million so'mdan aksiya narxi. Dehqonobod xalqimizning murojaati uchun va iltimos talablari uchun barcha gilamlarda aksiyasidan xabaringiz bor. Yangi yilgacha barchasi eski narxda aksiya, chegirma narxda sotamiz.